Har doim qiziq bo'ladi, nimaga odamlar rulni almashtirishadi deb. Agar rulni almashtirsanglar, подушка безопасности yo'q bo'lar ekan, ya'ni xavfsizlik yostiqlari. O'shaning uchun almashtiradigan joyi mana bu yerga barri ham o'rnatish kerakda. O'shanda mana bu ремень ham ishlamasa zo'r bo'ladi. Malibu bar, Malibu rul, ремень yo'q, подушка yo'q, devorni quchoqlaganingizda зато hamma joyi go'zal. Не, а Газ. Что у тебя руль жесткий? Esdan chiqibdi. Nima taqdim, baribir ham подушка ngiz yo'q. Voy, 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 nima rul bu? Malibu ruli Malibu turishi kerak manimcha. Bo'pti, мультимедийка lar ishlaydimi hammasi? Ishlaydi. Hammasi прям. Yo'q, buni bosish kerak emas. Bu nima bu? Signal bu. Rahmatchi. Аварийка. Mashimi? Voy, бля, rul qo'yibsan. Аварийка ni bu yoqqa olib qo'y. Nima? Bu yoqda круиз контроль. Круиз, voy, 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 qara. Mashinada круиз контроль yo'q. O'shaning uchun tepasini bossa, lyuk ochiladi. Mana bu. А, ну это удобно. А, Ana. Bundoq ochib qo'yda. Ha, Orqaga полностью chi? Ochilmaydi. Ha, u qo'lda. Ha. Zo'r. Такой nomiga ishlaydi. Nomiga. Lekin mana bu signal kerak narsa. Bu signalni zo'r tarafi, mana sariq yondi.